Baracha yosh. На ҳар чорша 4200 гуфтеста, бозор 3200 пурсидеста. Чорта барра монда буда. Hacı bu sovliqlar qanchadan bo'lyapti? Qaysi? Shu hammasi. Buna 4tavini 13,5 dan deb 7tavini. 13,5. Perishon agir, perishmon odamija. Chiqib bermay qo'yar. Buni 1350 dan sovliqlar. 1350. Nagrim pullar bor ha. На qo'chqori средний 2000 mega bu muomala bor. 2000 yana savdosi bor. На qo'chqor 2600 mega bu muomala bor. На qo'chqori 1800 seta qo'chqor. Seta qo'chqori yaxil. 1800 ya muomala dora. Buna 1600 dan qo'chqorchalar. Bunisi qo'chqor. Bunisi axta ekan. Nesh axta. Qanchadan bular aka? 23 deyapmiz. 30 erkak. 2300 ha bu? 2300 deyapmiz. 18,5 19 qilyapti, 2 qilyapti. Yaxshi. Bunisichi? Bunisi bo'z qo'y. Bo'z qo'y. Qancha bu? 2000. 2000. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor 17 qilyapti. Bozor 17 narx qilyapti. Bo'ldi. Qancha bunisi? 850. Bozor qancha qilyapti? Bozor 700 qilyapti. Qo'chqormi bu? Ha, sovliq ekan. Qo'z irg'achi. Bunisi qancha? Ha? 1400. 1400. Qo'chqormi bu? 1400. Bunisichi? Bunisi 950. Bunisichi? 1000. Молодец. Qanchadan bo'lyaptilar? 20 15 da 16 deyapti. Rahman gapir. Narx qanchadan bular? Bular og'ir. Qanchadan bo'lsa bular? Nechidan oldik ey? Aka qanchadan oldingiz? 2 qo'chqor 41 bo'ldi. Bunisi 20 22 bo'ldi. Bunisi 16,5 bo'ldi. Yaxshi. Ha. Qo'chqorcha 1800 bozor 1700 narx qilyapti. Bu qancha? Sog'liqmi bu? Qancha bu? Qancha? 13,5. 13,5 ga olding. Yana bunisichi? Bunisi ham shu 12 13 dan. Bir 1350 dan sovliqlar. Bular bo'g'oz emasmi? Hazor 350. Bu sovliqlar 2100 dan. Yana savdosi bor. Shuning uchun bu yil yubormadim. Buni bolali ot, bolasi erkak. Ikkinchi bolasiga ekan. 15 ming deyapti, yana savdosi bor, bozor 9 minggacha narx qilyapti. Buni bolasi, bachash. Aspi. Asp bachash qati 15000 mega bu mobilya dora, duim bachash bilan bozor to 9000 narx qilyapti. Bachash nar ina. Aspi nari 3 sola. 8000 гуфтена. 8000 bu muомила дора. Аспи хонагӣ. Мисол намегем аз 8 мо рафти. Савдо бинем, мепурсӣ. Эй асп ҷой? Ай хона, ай хона. Ҷой хонатон? Ина ҷиникун. Ҷиникун. Айрон 2 километр. Kunjora 360 ina. Somon 60 dram shinjaralar. Nasıl be?